Mənim video abirəşiyirəm, mən o otur məni Targon Alibdə əkəmiz bəqdə TikTok-i. Putin dədəm, Putin dədəm, mənə Putin dədəm, xoqozum dədəm. Putin dədəm, kirtiyyət bəni aldız gəl kütü. Skora budu. Putin dədəm, Putin dədəm, mənə Mənə səni qədək. Mənə İslam Abdülqəniyyəmiç Kərimi. Bütün Uzbekistanda qədədəm. Hə ne düşündün? Bana bunu dodadı, Putin'i tırgısan yoldan bir olmasayım. Bu beyin uyluğu, ruhları kulleydi sana. TikToker. Hazır palancının arvahı kollasın. Pistancının arvahı özü yoldan versin degen gepler kop. Yo, arvah kollamaydı hiç kimde. Allah kolleydi. Yani çünkü o şeyden, şu özümüzde, içimizde bilip bilmeyi organik olan gepler var. Ana şu şirk manasını anglatuvchi, Allohga bir gunohkor bo'lib qoladigan ma'noni anglatuvchi gaplardan, so'zlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu ham o'sha til ofatidan, til orqalik gunoh sodir etish mavzusidan va bu albatta qalbni dog' qiladigan, insonni osiy bo'lishiga olib boradigan, lekin o'zi sezmasdan shu osongina tildan chiqarib yuboradigan gunohlardan bo'ladi. Bundan albatta va albatta ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bilib bilmasdan gapirib, itingiz orqali ham shirk keltirishingiz bor. Shu it bo'lmaganda uyimizni o'g'rolarida deydi, dedilar. Yaxshi ham it bor ekan, it bo'lmaganda uyni o'g'rolab ketardi deganda Xudoni esdan chiqargan bo'ladi. Ha? Allohni esdan chiqargan bo'ladi. It qo'rib turibdi, agar it bo'lmasa ketdi. Yo'q, Alloh qo'riydi, it sababchi. Mana shu darajada demak ehtiyot bo'lish kerak ekan. Bunaqa din, diyonat, e'tiqod, shariatga tegishli gaplarni aytishda juda ham nozik nuqtalarini e'tiborini olish kerak ekan. Bizda shunaqa bilib bilmay odamlarning tilida urf bo'lib qolgan gaplar ko'p.